Rustam Samarqandiy koronavirus tufayli ushbu dunyoni tark etgan edilar. 2-3 kun o'zimga kela olmadim. Juda ham yomon ahvolda bo'lib qoldik. Mening maqsadim bizani masalan shu o'zbek san'atini dunyoviy maqsadga chiqarish. Bilmayman qancha Xudo xolasa bo'ladi, Xudo xolasa bo'ladi. Lekin har bir odamning hayoti qanchalik uzun bo'lishi u uni qo'lida emas, bu faqat Xudoning qo'lida. Это мой ребенок сейчас 23 года, и вот мы с Рустамом 30 лет дружили, и здесь мы работали вместе. Сау бол, салям, худойлам, уйлаган ниятларин гейксин. Бая эткенидек, тез күнлады, яхши жойлады, бір келіні чексан, гейм худой ата қысын, да бізе келіп қысмақ қылыгы. Худа қалыса. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkni Queens borosida joylashgan Farhona deb nomlangan restoraniga xush kelibsizlar. Barchangizga roza Ramazon muborak bo'lsin va mana shu kunlarda 1 yil oldin shu yerda New Yorkda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, qolaversa O'zbekistonda nomi tanilgan va shu yerda ham New Yorkda nihoyatda mashhur ijodkor Rustam Samarqandiy koronavirus tufayli ushbu dunyoni tark etgan edilar. Bu paytda hammamiz shok uchib qolganmiz, chunki aynan 1 yil oldin New York butun dunyoda koronavirus pandemiyasi bo'yicha epitsentr edi va har kuni qanaqadir bir tanishlarimiz, do'stlarimiz, yaqinlarimiz o'tib ketayotganligi haqida biz xabarlar olardik. Shunaqa bir og'ir va qiyin paytida nafaqat New York uchun, balki butun dunyo uchun. Va bugun New York deyarli ochiq, lekin haligacha bu yerda karantin qoidalari nihoyatda kuchli, chunki hokimimiz, ya'ni Bill de Blasio ruxsat bermayapti to'liq hamma restoranlarning ochilishiga. Faqatgina 50% ochilishi mumkin, 2 soatdan ko'p o'tirish mumkin emas va mana shunday juda bir qiyin va qoidalar bilan hozirda restoranlar ishlamoqda. Ushbu Farg'ona restoranida Queens'da biz bugun Rustam Samarqandiyni esladik. Barcha ijodkor o'rtoqlarini bu yerga taklif qilishdi va mana shu restoranning xo'jayini Yura aka va o'g'illari, demak, Ben aka, qolaversa Lazar Barrayev deb mana shunda yaqin do'stlari bor edi. Rustam akani o'shalar bugungi, demak, marosimni tashkillashtirishdi. Bir tomondan bu iftor bo'ldi, ikkinchi tomondan bu, demak, Rustam Samarqandiyni o'tib ketganiga 1 yil va qolaversa mana shu ijodkorni, demak, ismlarini, qolaversa ijodlarini biz eslab bugun mana shu kechani o'tkazishga harakat qilamiz. Ushbu videoni tomosha qilamiz va demak, bizni vatandoshlar, qolaversa Rustam akani barcha yaqin do'stlari qay tarzda ularni eslashganini va yod olganlarini bugun mana shu video orqali ko'ramiz. Demak, videoni boshida men sizlarga 5 yil oldin Rustam Samarqandiyndan intervyu olgan paytimda, demak, mana shu lavhani qo'yib beraman va ushbu lavhadan keyin ushbu kecha qanday o'tayotganini birgalikda ko'ramiz. Hozirdan like'ni qo'yib qo'yamiz va ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Yaşımsız. Aleyhisselam. Kızımsız. Yaşımsız. Rahmat. Şimdi hoş bir şey yapmış olabilir miyim? Albatta. Hürmetli dostlar, oğlunda acayip bir insan, profesyonel icatkar, ciddiyen bir zor, her tamamlama talent desem bo'ladi, çünkü siz aşırıları geçti, bakım işin mazaklamak, Uzbekistanlıysız, bundan dönem fahranamak. Nasıl Rustam aka? Bu insan ismi Rustam aka Samarqandiy. Amerika Qo'shma Shtatlariga. Hacı Mamiye de. Lakin bize ne kadar takallusuz Samarqandiy ya? Şu yerde koyuşken de. İşte de koyuşken. Doğru. Rustam aka, bize, bana ortalarımdan birge, YouTube'da şuna bir kanal açtık ki, Mr. Otabek TV degan. Bu kanalın en asosiy maqsadi Uzbekistan yoshlarini, bilamiz ki Uzbekistan yoshlarida juda ham katta potensial var. Mana shu potensialni to'g'ri yo'nalishga, ya'ni jahon adabiyotini o'qishga, chet tillarini yodlashga va ayniqsa ingliz tiliga bo'lgan e'tiborini ko'proq qaratmoqchimiz. Mana shu yoshlarimizga qanaqa tilaklaringiz bor? Yoshlarimizga tilagim endi hozir biz baribir xohlaymiz, xohlamaymiz 21-chi asrda yashaymiz. Yoshlarimiz o'sha ingliz tili davlat tili hisoblanadi. Baribir o'rganish kerak bo'ladi. İngiliz tilini ko'proq o'rganishsin.
Proje dünyevi bilimlerde intilişsin. Ben şahsen şun tarafta olmayın ki, o şey bu potansiyel var dediğim, ben şu uzun sonra New York'ta hem kub yaşlarımızda güde zor potansiyel var. Ben umuyacağım yapmışsınız. Cihangir, Skripaç. Dırçatır izlemeyin. Ha, yine böyle Lişot, Recep, Lof. Var. Boşçularımız var, kub sanatkarlarımız var. Şimdi ben sanatkar sıfatdaydı yapalım. Ha, doğru. Uşulayım, misal üçün uşulayım. Koklardım ki uşularım. Uşularım ütülsün. İngiliz dilini uygulamış ki, dünyayı bilimden de çukur uygulamış ki. Edebiyatımızı, uzumuzu edebiyatımızı uygulamış ki. Milli ve cihan. İyi, şunu mavzunda dünyaya çıkarış ki harika. Benim maksadım, biz hani misal üçün şu uzbi sanatını dünyevi maksatga çıxarış. Bilmiyim ben kaçak ben Xudo xolisa bo'ladi, Xudo xolisa bo'ladi. Lekin mana shu narsaga harakat qilyapman. Kelish narsani aynan hozir boshlaymiz. Qani bizni do'stlarimizga bitta jonli ijrodan aytib bersiz, chunki bilamanki siz umuman fonogrammaga hamisha qarshi bo'lib kelgansiz. Eng qarshi odamman men. Ha, to'g'ri. Ha, jabr nozanin Kadir Asaun ye mubtalav siman Acab bir nazaniyen Kadir Asaun ye mubtalav siman Çekip hacru frokinde derdu gamlara Aşinav siman Yeterli mi? İşlerinizde olmaz. Ana shunaqangi ijodingizga ijod, san'atingizga san'at qo'shilib, sizga muvaffaqiyat. Sog' bo'l, seni ham Xudo ilohim, o'ylagan niyatlaringga yetkizsin. Bu aytganingdek, tez kunlarda yaxshi joydan bir kelinchak senga ham Xudo ato qilsin deb bizga kelib xizmat qilding. Xudo xolisa. Rahmat sizga. Rahmat. Sog' bo'l, rahmat. Mister Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha. Xayr. Roshil tu fikri karda bin dunyo bu daş کار شنیم آخر همه زیر زمین فریاد از دستی اجل آخر همه زیر زمین فریاد از دستی اجل Bu dünya gamxonadır, gam yeganlar divanadır. İşq bilan solgan imorat, oxiri vayronadır. Xudo rahmat ashon karda boshada. Spasiba. Zaminan saydin qorobi sayyara ikam yedin saydin Sayyara ikram edin.
hoştarik bolsun. Rustam can joramızını joyları cennetten bolsun. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Ruhlari shod, oxiratlari obod, joylari jannat bo'lsin. Oila a'zolariga, ona jonimizga, farzandlariga o'zimizni ta'ziyamizni izhor etamiz. O'zbekistonlik san'atkorlarga, mana shu Nyu-Yorkdagi san'atkorlar nomidan o'zimizni salomimizni yetkazamiz. Ilohim dunyomiz tinch bo'lsin. Har banda murodiga yetsin. Hammani xonadoniga to'y tomoshalar bo'lsin. Rustamjonning farzandlarining to'ylariga borib xizmat qilish bizlarga nasib bo'lsin. Allohu akbar toylarga. А сейчас я хотел бы, чтобы мы сделали небольшую музыкальную творческую паузу и, конечно же, ещё раз почтили память Рустамбека Самарканди. Сейчас хотелось бы предоставить возможность, чтобы выступил Джохангир Мирза. У него специальный номер на скрипке. Пожалуйста. Jismama suzona tonyot guncha hijronut din jismama suzona tonyot guncha yuragim bagrima hoy davdan giryona tonyoq guncha Rustam Samarqandiy Hoji Mamedov o nem mozhno govorit' ochen dolgo ochen mnogo ochen tyazhelo govorit' o nem potomu chto он был действительно искренним человеком, талантливым, позитивным. Жудеям хурмат кылардык. Мана отамны, рахматлы отамны устоз деп билардылар. Укаларым менен дост, кадырдан. Апика деп жудеям хурмат кылардык, опа деп. Качан бизге эшиткен, ошо хабар эшиткенде ма шокта болуп калдык хаммабыз. 2-3 күн өзүмгө келе алмадым. Жудеям, жуда жаман ахвалда болуп калдык. Мен айттым, якында гаплашкан эдим ко. Sal o'tib 2 haftadan keyin o'zim ham shu kasal bo'ldim, o'shanda bildim qanaqa ahvolda bo'lgan, bechora nima bo'lgan. Mayli, nima bo'lsa ham o'tib ketdi, nima deymiz? Faqat u haqda yaxshi gapirib, yaxshi tomonlarini gap aytishimiz kerak. O'zi yomon tomoni o'zi bo'lmagan umuman. O'ta hazilkash, juda ham bir mehnat sevar edi, juda ham Rustam bilan biz 2003-yilda bir kunda viza olib kelgan edik bu yoqqa. Mana shu davlatga. Bir kunda viza olganmiz. Men borib kelib yurardim, u qolib ketgan edi shu kelgancha. Endi nima deymiz? Alloh irodasi ekan, Ilohim joylari, oxiratlari obod bo'lsin. Men yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. San'atni men shu yerga kelib, shu yerda boshlagan bo'lsam, birinchi marta 2008-yilda Rustam rahmatli meni to'yiga birinchi marta olib borganlar. I faxrlanib yurardi. Un gardilsa etib yurardi. Apka Мен сізді тұйыға өзім өмірген мен, есіздамын Ахайяға. Сафия Сафтарова, Рустам, мен чынамыз болған едік. Яна бір мәрті отам, анам келішкенде, мен ашетті 108-інші стритті айланы бүрсәк, Рустам чықып қалды. Бірден, кечі расылы ортақ екен көрмәді еләмі, дейді. Я, Рустам, мәк ерсін. Shu tamsan ha, shu tamam. Hozir kashiydi juda ham. Kuldirib ushatdi o'zida otam nastiyani ko'tarib. Ko'p gapirish mumkin u haqda. Ilohim, oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Yaqinlariga sabr toqat tilaymiz.
biz için Rustam ölmegen. Hamisha hayot, hamisha tirik. Xudo bergan ovozi bor edi, haqiqatan hech kimga o'xshamagan. Nima deydi o'zimizda Davudiy ovoz sohibi deyishar ekan. Biroq ovozlarni rahmatli Rahmatjon Qurbonov, rahmatli Otajon aka xudo shukr, o'shalarning ovozini shunaqa deyishadi Rustamni ham Davudiy ovoz sohibi deb aytgan. Bunaqa ovoz takrorlanmas, ovoz juda ham bir boshqacha inson edi haqiqatan. Oxiratlari obod bo'lsin ilohim. Hammalarga rahmat. Mana shu kechani nima qilgan? Tashkil qilgan mana merapamizlar yuraka ilohim sog' salomat bo'linglar hammalar rahmat kattakon ustozlarimiz sog' bo'lsin ilohim yuraka sog' bo'linglar hammalar rahmat. Добрый вечер. Я не очень хороший спикер, но вкратце я вам хочу рассказать, что Руслан был мой близкий друг. Almost 30 лет мы с ним дружили, еще в Ташкенте работали на больших сценах. Еще ближе он, мой муж, отец моего ребенка, он любил его, хоть он не был узбеком, он любил нашу узбекскую музыку, свою классику. У нас дома он пел, мой родной ребенок, я им sorry, извиняюсь. Он по его песне засыпал. Этому ребенку сейчас 23 года, и вот мы с Рустамом 30 лет дружили, и здесь мы работали вместе. Моя мама умерла в прошлом году, он не помогал очень морально. Ну что я скажу, спасибо Мирапа, Бенеминяке, Юраке, всем нашим организаторам. Друг мой, пусть земля будет духом. Я общаюсь с его детьми, с его сестрами. И деньги, которые вы сегодня собрали, я обязательно завтра отправлю. Спасибо большое вам. Огня умерла, рвонда реверсия. Аминь. Джулар, джанат табус. Рахмат кап. Ассаламу алейкум. Хурматли Америка Кушма Штатларда. Яшап келеткен. Азиз устозларымыз, санаткорлар. Азиз мехмонлар. Хуш кепсилар. Мана бугун bizani o'zbekistonlik endi ulug' deymanda ulug' san'atkor deyman chunki nimaga bunaqa ovoz sizlar aytgandek hammanglar aytganinglardek qaytib kelmaydi bunaqa ovoz yo'q mana Otabek hozir aytdilar talant bunaqa talant hammaga ham berilavermaydi san'atni o'qib o'rgangan insonlar u boshqa san'atdan o'zida talant bo'lib turib keyin san'atni o'qiganlar umuman boshqa dunyoda bu xudo bergan xudodan yuqqan bo'ladi ana shu narsa hurmatli mana Rustam aka Samarqandda bor edi mana hozir dugonalarimiz hammalari gapirishdi men bularni hamma fikrlariga qo'shilaman va sizlarni ham mana shu yerda gapirgan barcha san'atkorlar hammalarni gapinglarga kim gapirgan bo'lsa yaxshi so'zlar gapirildi rosa hammasiga qo'shilaman Rustam akani men 93 yilda shu shodlik ansamblida adashmasam shunda ishlardilar. Shodlik ansamblida ishlardilar, shu yerdan bilardim. Lekin ular qanday qilib Amerika kelganlar, viza orqali kelganlarmi, qanday kelganlar bundan xabarim yo'q. Lekin taqdir taqazosi bilan bo'lib biz ham san'atkorlar shu viza olib, boshqa bo'lib, butga kelib, turmush qurib shu yerda qoldik. San'atimizni Xudoga shukr, san'at orqali kelganimiz uchun Haliyam san'atimizni tashlaganimiz yo'q, san'atimizni davom ettirib kelmoqdamiz. Rustam aka ham xuddi shunaqa insonidir. Mani nazarimda Rustam aka san'at orqali kelganlarmi, shu ovozlarini mana shu yerda hammaga ko'rsatib, shu ovozlari orqali mana qanchalarga tanilganlar, san'atlarini hech qachon tashlamaganlar. Nimaga? Chunki bugunlarga Alloh yuqtirganda, Xudoim yuqtirgan ovoz Bunaqa ovoz mana Rushal akamda ham bor. Qaytib kelmaydi. Izro akam. Agar Izro aka mana shu qurbon o'lanni birinchi siz aytgan bo'lsangiz, shaxsan men uchun ikkinchisi Rustam Samarqandiy deb bilaman. To'g'risi. Bravo. Men doim raqsga tushaman qo'shig'ingizga. Sizda mana shu birinchi qurbon o'landa qanaqa yuragim yonsa raqsda. Men yuragim yonmasa men raqsga tusha olmayman. Yuragim yonsa sizda Rustam aka ham xuddi shunaqa bo'lardi. Ishoning, ishonmang. To'g'risi.
judayam chiroyli qurbonolarni endi juda chiroyli aytardilar. Men doim aytardim, avvalo Izrokam, keyin Ustamakam. Bularning ovozlari bu dunyoga qaytib kelmaydi. Ming chaqaloqlar tug'iladi hali xudo xolisa. Lekin bunday ovoz kelmaydi to'g'risi. Bu ketdi endi. Mayli joylari jannatda bo'lsin ilohim. Ruhlari pok bo'lsin. Alloh rahmatlariga olgan bo'lsin. Bizi bu kishi haqida qancha gapirsak oz. Men eng men qoyil qolgan narsam Rustam akaga san'atini hech qachon tark etmadi. Men ham xuddi o'zim ham shunaqa. Shu yerga san'atim orqali keldimmi? Nima bo'lsa bo'lsin. Nima bo'lsa bo'lsin. Mani ustozim Viloyat Oqilova 80 dan o'tyaptilar, hali o'ynayaptilar. Desh o'tiranglar deb mashq qutiranglar, o'yninglar. Hech qachon san'atlarini tashlamaganlar Viloyat Oqilova. Bizi ham o'shalarning shogirdlarimiz. To'g'risi endi Xudo avvalo Xudo hammamizni iymonimiz bilan albatta olib ketsin. Lekin Xudo san'atni bizga bergan ekan. Qonimizga san'at shunday ichimizga kirib ketgan ekan, biz buni kechirasizlar, o'lsak ketadi biz bilan qisqasi. Uning uchun men shu narsaga judayam nima deydi xursand bo'lamanki, mana shu inson o'z ovozi bilan shu Amerikadagi barcha yurtdoshlarimizni davrasini zab etgan inson. İlohim joylari jannatda bo'lsin. Ey, haqiqatda mana qizlar aytgandek juda ham hazilkash edilar, juda ham hazilkash inson edilar. I to'g'risini gapirardilar yuzga. Bir kun konsert bo'ldi, shu Rita Pani konsertlari kim bor edi? Shu Tarushalaka hammalar bor edinglar. Men har bir telaga raqsga chiqishim kerak edi. Ammo har bir ta raqsga har xil kiyimda chiqishim kerak. Rustam aka keldilar-da, Zamirxon shu tam bo'ldi. Qurbon olam. Men dedim, xo'p, gap yo'q. Ekiga kimdir shunday aytdiki, shuncha kishiga o'yningiz qanday qilib ulgurasiz? Har bir taraqs bitta-bittadan chiqish kerak-ku. Keyin Rustam aka aytdilar, Zamirami? Zamira ulguradi. Bu mard qiz, har doim ishini o'rnida qilgan qiz dedilar. Men o'shanda xursand bo'lib ketdim, chunki men o'zim bilmayman nima ishlar qilyapman, nima. Lekin kimdir tashqaridan ko'rib, sizni baholab, sizga baho berdimi? Ayniqsa shunday ustoz insonlar baho berdimi? Men juda ham nima deydi, bilyapmanki qilayotgan ishim zoya ketmayapti. Uning uchun shunaqa inson deladi, juda ham mehribon, mana Gulshan gapirgandek nihoyatda yaxshi inson deladi. Ilohim joylar jannatda bo'lsin. Alloh rahmat aylasin. Sog' bo'linglar. Molodets. Jannat elamdan to'p ko'tardi narsa aytmoqchi edim. Rustamni xotirasiga hurmati uchun yo'l bo'lsin ay, yo'l bo'lsin ay, bosgan izlaringiz gul bo'lsin ay, bosgan izlaringiz. Qadrli do'stlar, mana bugun biz sizlar bilan birgalikda Rustam Samarqandiyni esladik. Bunday haqiqiy professional ijodkor o'z vaqtida mana shu yerda, Queensda, Nyu-Yorkda ijod qilganlar O'zbekistondan ketgan paytlarida 9 yil oldin va o'z vaqtida mana shu videoni shunday gaplar bilan tugatmoqchimanki, mana oyimlarni eng yaqin do'stlari sobiq Sovet ittifoqida juda mashhur kinoaktyor Aleksandr Abdulov ular oyim bilan birga o'qiganlar, u shunday degan o'z vaqtida. Har bir odamni hayoti qanchalik uzun bo'lishi uni qo'lida emas, bu faqat Xudoning qo'lida. Lekin har bir odamni hayotini aynan qanchalik qiziqarli bo'lishi bu albatta odamning qo'lida. Ayniqsa ijodkor odamning qo'lida. Rustam aka o'tib ketdilar, lekin ularning ijodi hali ko'p yillar davomida yashaydi. Qolaversa ularni biz eslagunimizcha va hamisha ularni ismlarini biz yod olib, ijodlarini eslaganimizcha, albatta ularni, demak, xotiralari bizning yuragimizda saqlanguncha ular tirik bo'ladilar. Shuning uchun ularning joylari jannatda bo'lsin. Yaqinlariga men sabr, sog'lik, salomatlik tilayman va niyat qilaman, Rustam akaga o'xshagan ijodkorlar yana O'zbekistonda va shu yerda Amerikada, Nyu-Yorkda bo'ladi. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda.
eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Interview va Mr. Otabek Times. Interview kanalda siz eng eksklyuziv senzurasiz bo'lgan suhbatlarni tomosha qilasiz. Times kanalda esa premyeralar va, demak, ijodimning ilk namunalarini. Va biz asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga ham obuna bo'lishingiz mumkin. Mana shu videoni tagida qizil tugmachaga bosib qo'ysangiz, u tugmachaning ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim, Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda, Queensda, Farg'ona deb nomlangan restoranda ko'rishganda, ko'rishguncha.